Кыргызстан, я кидаю вызов каждому из ваших гонщиков. Aziz Raisboy obunachilari, ko'rdinglar, biz Doniyor bilan гонка miz yakunlandi. Endi men qirg'izistonlik популярный mi, популярный emasmi? Ushbu blogerlar bilan faqatgina M4, M3, M5 avtomobili bor bloger гонщик lar bilan гонка qilmoqchiman va ularni O'zbekistonga chaqiraman va O'zbekistonni qanday mehmondo'stligini men ularga ko'rsataman. Ularni kelishi va mehmondo'stligi hammasini bo'ynimga olaman. Faqatgina qirg'izistonlik гонщик larni kommentariyada отметить qilasiz va ularga bu videoni ko'rsatasiz. O'zbekiston va Qirg'iziston do'stligini shu videorolikda максимально ko'rsatasiz degan umiddaman. Raisboy кидает вызов каждому гонщику Кыргызстана. Принимайте!